O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joylarda amalga oshirilayotgan ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlarni ko'zdan kechirish, hududlar rivoji uchun navbatdagi ustuvor vazifalarni belgilash va aholi bilan muloqot qilish maqsadida bugun Buxoro viloyatiga jo'nab ketdi. Safar davomida mahallalar hayoti va sanoat korxonalari faoliyati bilan tanishish, yangi loyihalarni ishga tushirish rejalashtirilgan. Tashrif tafsilotlari bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.